Tushimga kiradi Qodiriy bobom. Bemador, bemajol, behol, beorom. Egniga eski bir to'n kiyib olgan, shineldir balki u, kimdandir qolgan. O'sha to'n egnida poxol ham borday, bobomning yuzlari oqargan qorday. Yo'q, yuzi somonga o'xshaydi uning, charaqlab turuvchi ko'zi to'la mung. Tushimga kiradi Qodiriy bobom, tur, deydi, muncha ko'p uxlading bolam. Boq, bu dam aylanib jo'xori zoring, o'rog'ing qayraydi onaizoring. U o'rib bo'lguncha rizqi zaringni, o'ynatib tur chiqib ukalaringni. Va mening salomim aytgin alarga, bobosin sog'ingan muschalarga.